assalomu alaykum yana bir poyoniga yetgan haftaning muhim voqeliklari bilan senatda hafta, hafta yakunlari bugun dasturimizda senat raisi boshchiligidagi delegatsiya amaliy tashrif bilan koreya respublikasida bo'ldi ko'plab muhokamalarga sabab bo'lgan qonun senat qo'mita majlisida ko'rib chiqildi qo'mita majlisida mehr daftari jamg'armasi mablag'larining maqsadli sarflanishi yuzasidan deputatlik nazoratini o'rnatish masalalari muhokama qilindi parlament palatalarining qo'shma qarorida belgilangan vazifalar ijrosi tahlil qilindi senator andijon viloyatida o'rganishlar o'tkazdi An an'anaga muvofiq senat binosida fuqarolar qabuli davom ettirildi <Sessizlik> aytib o'tganimizdek o'zbekiston respublikasi oliy majlisi senati raisi tanzila Narbayeva boshchiligidagi delegatsiya amaliy tashrif bilan koreya respublikasida bo'ldi tashrif davomida bir qator muhim uchrashuvlar o'tkazildi jumladan senat raisi janubiy koreya milliy assambleyasi spikeri bilan uchrashdi unda muhim masalalar muhokama qilindi xususan o'zbekiston va janubiy koreya o'rtasidagi do'stlik hamda alohida strategik sheriklik munosabatlarini yanada mustahkamlash savdo iqtisodiy investitsiyaviy madaniy gumanitar ayniqsa parlamentlararo aloqalarni kengaytirish masalalari muhokama qilindi senat raisining koreya respublikasi bosh vaziri xan dok su bilan uchrashuvida esa ikki mamlakat hamkorligining keng doirasi jumladan savdo iqtisodiy investitsiyaviy va ijtimoiy sohalardagi munosabatlarning hozirgi holati va istiqbollari muhokama qilindi shu bilan birga mamlakatimiz delegatsiyasi tashrifi doirasida janubiy koreyaning bandlik va mehnat vaziri li Jung sik koreya o'zbekiston biznes assotsiatsiyasi raisi birinchi o'rinbosari kim chang keon koreya xalqaro hamkorlik agentligi prezidenti chang Won Sam hamda koreya respublikasidagi o'qituvchilar talabalar tadbirkorlar turli sohalarda faoliyat yuritayotgan bir guruh vatandoshlarimiz bilan muloqotlar o'tkazdi shuningdek o'zbekiston delegatsiyasi seul shahrida markaziy osiyo davlatlari va koreya respublikasi o'rtasidagi hamkorlik bo'yicha parlament spikerlari yig'ilishida de ishtirok etdi parlamentlararo hamkorlikning 5+1 formatida tashkil etilgan mazkur platformadan ko'zlangan maqsad mamlakatlar o'rtasidagi ko'p qirrali muloqotni yanada mustahkamlashga yangi sur'at va mazmun berishdan iborat bu boradagi batafsil ma'lumotlar bilan senat rasmiy sayti orqali tanishishingiz mumkin o'tgan haftada ko'plab muhokamalarga sabab bo'lgan o'zbekiston respublikasining jinoyat kodeksiga va o'zbekiston respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish haqidagi qonun senatning sud huquq masalalari va korrupsiyaga qarshi kurash qo'mitasida dastlabki tarzda ko'rib chiqildi bir qator qonunlarga kiritilayotgan o'zgartirishlarga ko'ra milliy irqiy etnik yoki dini mansubligiga qarab bir toifa fuqarolarini boshqa toifa fuqarolaridan ustunligini yoki nuqsonli ekanligini targ'ib qilganlik nikohi qonunda belgilangan tartibda qayd etilmagan shaxslar o'rtasida nikoh tuzishga doir diniy marosimni amalga oshirganlik ko'p qotinli bo'lishni targ'ib qilganlik jins bo'yicha kamsitishni targ'ib qilganlik uchun tegishli javobgarlik belgilash nazarda tutilmoqda qonun bilan fuqarolarning jamoat joylarida ibodat liboslarida yurganlik uchun belgilangan ma'muriy javobgarlik bekor qilinmoqda bu boradagi ma'lumotlar bilan to'liq senat rasmiy saytida tanishishingiz mumkin senatning yoshlar madaniyat va sport masalalari qo'mitasi tomonidan tashkil etilgan seminarda oilaviy bolalar uylari faoliyati hamda mehr daftari jamg'armasi mablag'larining maqsadli sarflanishi yuzasidan deputatlik nazoratini o'rnatish masalalari muhokama qilindi seminarda mahalliy kengash deputatlariga mehr daftari jamg'armasiga tegishli mablag'larning o'z vaqtida tushirilishini nazorat qilib borish va bu boradagi muammoli masalalarni mahalliy kengashlar muhokamasiga olib chiqish oilaviy bolalar uylarida tarbiyalanayotgan bolalar aholidan xabar olish ularning talab va istaklarini eshitish ularni uy joy bilan ta'minlashda shaffoflikni joriy etish yuzasidan tavsiyalar berildi senatning agrar va suv xo'jaligi masalalari qo'mitasi raisi bahodir tojiyev boshchiligidagi ishchi guruh parlament palatalarining oziq ovqat mahsulotlarini ko'paytirish bahorgi ekin mavsumini samarali tashkil etish bo'yicha belgilangan tadbirlarning bajarilishi ustidan parlament nazoratini amalga oshirish to'g'risidagi qo'shma qaror ijrosini ta'minlash maqsadida buxoro viloyatida o'rganishlar o'tkazdi ishchi guruh bu, bu jarayonda viloyatdagi bir qator fermer xo'jaliklarining ekin maydonlarini ko'zdan kechirdi va qo'shma qarorda belgilangan vazifalar ijrosi qay holatda ekanligiga e'tibor qaratdi senatning byudjet va iqtisodiy islohotlar masalalari qo'mitasi raisi o'rinbosari qobiljon tursunov boshchiligidagi ishchi guruh hududlarni ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish borasida belgilangan vazifalar ijrosini o'rganish maqsadida andijon viloyatida bo'ldi o'rganish davomida viloyatning bir qator tuman va shaharlarida tadbirkorlik subyektlari bilan ishlab chiqarish bandlik masalalari yuzasidan suhbatlar o'tkazildi hududiy elektr tarmoqlari korxonasida esa kuz qish mavsumiga ko'rilayotgan tayyorgarlik holatiga alohida e'tibor qaratildi o'rganish natijalari senat kengashi majlislarida muhokama qilinadi An an'anaga muvofiq senat binosida fuqarolar qabuli davom ettirildi o'tgan haftada doimiy asosda ishlovchi senatorlar 180 nafarga yaqin fuqarolarni qabul qildi va murojaatlarni tingladi murojaatlarning bir qismi joyida hal etilgan bo'lsa aksariyati tegishli vazirlik va idoralarning faoliyati bilan bevosita bog'liq bo'lganligi uchun ijroga qaratildi va parlament nazoratiga olindi bu ma'lumotlarimizning so'ngisi edi senat faoliyatiga doir axborotlarni uning rasmiy sayti va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalari orqali kuzatib boring xayr salomat bo'ling